Есть вот. Деньги. Buni endi hammaga to'g'ri taqsimlab berish kerak. Bitta me'sirlarga. To'g'rimi? O'lma. Mana bu beva bechoralarga. Saxiy. Mana bu yo'l qurilishiga. Yasha. Yo'l ko'rinmay qolyaptimi deyman? Так. Yo'l qurilishini olib turamiz. Bu yo'ldan biz yurmaymiz u. Beva bechoralar yuradi. Yetim yesirlar yuradi. To'g'rimi? Mana bunisi sportga. Sportga buncha ko'p. Sportsmenlar yutib kelsa, yo'llar asfalt bo'ladimi? Kerak emas. Ana, to'g'ri bo'lindi. Menga qarang, rais buva. Bu yetim yesirlar, beva bechoralar pulini yegan uyalmaysizmi? Ularni tabarruk deb o'yladim-da. Bo'ldi. Bu. Qaysi? Alo. Qaysi? Mana bu. Qani? Mana. San ko'zing ko'rmi? Ish bola yo'q bu yerda. Sani ko'zing ko'r. Mana buni olginda, ko'zing davolab kelgin. Pul qani?